Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاه والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى اله واصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترم عزيز قران مخلصlara اجازتingiz bilan bugun Qur'on tartili darsligining 5-chi darsini o'rganamiz. Bu darsda biz mahraj va sifat hamda mahrajlarning suratlari bilan tanishamiz. Darsdagi tayanch so'zlar va atamalar: mahraj, sifat, lakluk, halqum, til orqasi, til o'rtasi, til oldi, nutq a'zolari, yumshoq tanglay, qattiq tanglay, tanglay oldi, tovush paychalari. Mahraj va sifat. Shuni ta'kidlash o'rinliki, bu darsimiz juda ham muhim. Qur'on ta'limining eng asos tushunchalari, eng muhim poydevori hisoblanadi. Shuning uchun buni juda ham yaxshi o'zlashtirib olishimiz lozim. Mahraj degani chiqish joyi degani. Bir narsaning chiqish joyini mahraj deyiladi. Istilohda esa nutq tovushining hosil bo'lish o'rnini mahraj deb ataladi. Masalan, ba undoshining mahraji ikkilabdir deyilsa, ba undoshi ikkilabdan hosil bo'lishi tushuniladi. Sifat esa odatda narsaning holati, hay'ati, uning ko'rinishi va xususiyatlariga dalolat qiladi. Istilohda esa undosh tovushning, unli tovushning, ya'ni nutq tovushining talaffuz holati, talaffuz usuli, talaffuz me'yorini sifat deb ataladi. Misol uchun, ba undoshi jarangli, portlovchi deyilsa, shu jarangli, portlovchi so'zlari ba ning sifatlari hisoblanadi. Nutq tovushlarini to'g'ri talaffuz qilish uchun ularning mahrajlarini va sifatlarini yaxshi bilish lozim. Bularsiz nutq tovushlarini to'g'ri va tugal talaffuz etishning imkoni yo'q. Xususan, o'z ona tilidan boshqa tilni o'rganmoqchi bo'lgan kishi avvalo o'sha o'rganmoqchi bo'lgan tilning nutq tovushlarini mahraj va sifatlari bilan o'rganishi kerak. Mana shunda demak tilni to'g'ri o'zlashtirgan bo'ladi. Qur'oni Karimni o'rganishda ham Qur'on tovushlarining mahraj va sifatlarini o'rganishimiz kerak va bu Qur'on qiroatida, Qur'on ta'limida juda ham muhim hisoblanadi. Ko'pchilik kishilar Qur'onni chiroyli o'qimoqchi bo'lganda asosan ohangga og'ir bo'lishadi. Birinchi bo'lib ohangga e'tibor berishadi. Aslida Qur'onni go'zal o'qish uchun, uni to'g'ri tilovat, yoqimli tilovat qilish uchun avvalo uning nutq tovushlarini o'z mahrajidan va aytilgan sifatlarda talaffuz etish lozim. Chiroyli o'qish uchun ohang va tarannum uchun esa undan keyin harakat qilinsa o'rinli bo'ladi. Arab tilidagi nutq tovushlarining aksari bizning o'zbek tilimizda ham bor, ya'ni ularning muqobili o'zbek tilida ham bor. Masalan, b, m, k juda ko'p undoshlar, undosh tovushlar, unli tovushlar arab tilida ham, o'zbek tilida ham mushtarak, ikkala tilda ham bor. Lekin ularning ayrimlari hosil bo'lish o'rni, ya'ni mahrajiga ko'ra farq qilsa, ayrimlari sifatli jihatidan farq qiladi. Masalan, aytaylik, xo undoshi, x, qattiq x deymiz bizning o'zbek tilida. Bizda tilning orqasidan hosil bo'lsa, arab tilida u
halkumunun yukarısından hasıl bo'ladi. Ya'ni sab ichkariroqdan hosil bo'ladi. Yo'inki talaffuz usuliga ko'ra farqi bor. Masalan aytaylik, o'zbek tilidagi q undoshi. Q undoshi o'zbek tilida jarangsiz, arab tilida esa u jarangli talaffuz etiladi. Shu bilan birga ichkariroqdan aytiladi. Mana shu xususiyatlarni doimo yodda tutish kerak. Ular haqida har bir darsda, har bir undosh tovush ustida so'z ketganda alohida to'xtalib o'tiladi inshaalloh. Faqat biz eslatma sifatida aytmoqchimizki, demak, mahrajlar va sifatlar haqida alohida bir qunt qilishimiz lozim va bu garchi bizning o'zbek tilimizda bor undoshlar ustida bo'lsa ham alohida ahamiyat kasb etadi, o'z ahamiyatini yo'qotmaydi. Bu darsimizda biz mahrajlar bilan tanishamiz. Avval nutq a'zolari bilan, so'ng esa arab nutq tovushlarining hosil bo'lish holatiga ko'ra nutq a'zolarini ma'lum tartibda taqsimlanadi. O'sha taqsimlar asosida nutq a'zolarini va mahrajlarini o'rganib o'tamiz. Mana sizga nutq a'zolarining umumiy surati havola qilinmoqda. Bu suratda o'pka va nafas yo'lidan boshqa nutq a'zolari o'z ifodasini topgan. Suratda har bir a'zo alohida rang bilan berilgan va yonida har bir a'zoning nomi yozib qo'yilgan. Halqum, jawf deymiz, halqum va og'iz bo'shlig'i, bu bo'shlig'ini o'zining nomi. Yuqori tanglay, ya'ni tanglay, dimoq, ya'ni burun bo'shlig'i. Bu tomonda mana lablar, tishlar va til. Mana shular nutq a'zolari, bularni yaxshi bilib olishimiz kerak. Endi nutq a'zolarini arab nutq tovushlarining hosil bo'lish taqsimiga ko'ra o'rganib chiqamiz. Birinchisi mana halqum. Halqum arab nutq tovushlarining hosil bo'lishiga ko'ra 3 ga taqsimlanadi. Odatda ulamolar mahrajlarni o'rganishda havoning oqimiga qarab o'rganishadi. Tartibni mana havoning oqimidan olishadi. Ya'ni havo o'pkadan nafas yo'li orqali chiqib tashqariga, lablardan tashqariga chiqsa, mana shu tartibda o'rganiladi. Shuning uchun mana halqumning eng tubidan, eng pastidan boshlab o'rganishga kirishamiz. Halqum 3 qismga bo'linadi. Eng tubi, halqum o'rtasi, halqum yuqorisi. Halqumning tubi deganda tovush paychalari joylashgan joy, tovush paychalari joylashgan o'rin tushuniladi. Ya'ni aynan tovush paychalari tushuniladi. Halqumning o'rtasi deganda hiqildoq tog'ayi joylashgan o'rin tushuniladi. Halqumning yuqorisi esa bu tilning negizi va orqa tomondan yuqoridagi laklyuk tushuniladi. Ya'ni mana shu joy halqumning eng yuqorisi hisoblanadi. Navbatdagi nutq a'zosi tanglay. Tanglay demak, asosan 4 qismga bo'linadi. Uning tugash joyi bu tomondan olib qaraganda boshlanish joyi bu laklyuk, ya'ni osilib turadigan tilcha. Undan keyin yumshoq tanglay, undan keyin qattiq tanglay turadi. Undan keyingi tanglayning oldi qismini tanglay oldi deb alohida nomlanadi, chunki ba'zi bir undoshlar aynan mana shu joydan hosil bo'ladi. Ana o'shalar haqida so'z ketganda tanglay oldi deb kifoyalaniladi. Shuning uchun tanglay oldini alohida o'rin sifatida zikr qilib o'tiladi. Va tanglayning oxirgi qismi demak, bu milk hisoblanadi. Navbatdagi nutq a'zosi til. Til ham 3 qismga bo'linadi. Uning negiz qismi bu tilning asli umumiy holatiga qo'shilmaydi, umumiy qismiga qo'shilmaydi, lekin tilning negizi halqumning hisobida bo'lsa-da, tilga qo'shib ham o'rganib o'tiladi. Tilning o'zi 3 qismga bo'linadi. Tilning orqasi, tilning o'rtasi, til oldi. Til orqasida 2 ta nuqta bor, ya'ni til orqasi ham 2 ga bo'linadi.
chuqur til orqa, sayoz til orqa. Chuqur til orqa ko'rib turganingizdek alohida rang bilan, sayoz til orqa alohida rang bilan ko'rsatilgan. Til o'rtasi yaxlit o'rganiladi, u taqsimlanmaydi. Til oldi ham 3 qismga bo'lib o'rganiladi. Til oldi yuzasi bu yashil rangda ko'rsatilgan, til uch yuzasi bu moviy rangda ko'rsatilgan. Endi til uchi, tilning uchi deymiz, bu tilning eng oxirgi 3 qismi hisoblanadi. Tilning yuzasi mana shunday taqsimlanadi, Endi tilning aylana qismi bor, tilning yoni. Bu ham ayrim nutq tovushlarining talaffuzida alohida o'rganilishi kerak. Shuning uchun alohida bu yerda taqsimlab qo'yilgan. Tilning yoni aylana qismi ikki qismga bo'linadi. Tilning yoni, yon qirg'og'i va tilning oldi qirg'og'i. Mana keyingi suratda bu tilning yon qismi alohida ko'rsatilgan. Tilning o'ng yoni, tilning chap yoni. Undan qolgan oldi qism, aylana qismi esa tilning oldi qirg'og'i hisoblanadi. Navbatdagi nutq a'zolari bu tishlar hisoblanadi. Bizning o'zbek tilimizda tishlar uchun maxsus nom qo'yilmagan odatda. Biz mutaxassislardan ham so'radik. Asosan oziq tishlar degan nom bor ekan va kurak tishlar deb oldi tishlarni aytiladi. Qolgan tishlarni esa tibbiyotda ham raqamlar bilan atash odat tusiga kirgan. Lekin arab tilida har bir tishni alohida nomlashgan. Tajvid ilmida ana o'sha nomlar asosida o'rganiladi. Biz ham mana shu tushunchani, mana shu demak usulni qo'llab o'zbek tiliga o'sha tishlarning nomlarini tarjima qilib, o'zbekchalashtirib siz azizlarga taqdim qilamiz. Mana oldi tishlar. Oldi tishlar yuqorida 2ta, pastda 2ta bo'ladi, jami 4ta tish hisoblanadi. Ularni kurak tishlar ham deb ataladi. Ikkilamchi oldi tishlar, bular ham 4ta, bular oldi tishlardan keyinda turgan tishlar. Yordamchi tishlar, bu tishlar ham 4ta, tepada 2ta, pastda 2ta. Ular ikkilamchi oldi tishlardan keyingi o'rinda turgan tishlar hisoblanadi. Tabassum tishlari, ular ham 4ta, yuqorida 2ta, pastda 2ta, ya'ni jag'ning ikki tomonida bittadan. Tegirmon tishlar, tegirmon tishlar bular oziq tishlarning asosiy qismini ifoda etadi. Bu tishlar o'ng tomonda 3ta, chap tomonda 3ta, past tomonda ham, tepa tomonda ham ana shunday 3ta 3tadan bo'lib, jami 12ta tish hisoblanadi. Oxirgi oziq tishlar esa aql tishlar bo'lib, ular jami 4tadir. Nutq tovushlarini o'rganishda, ya'ni xususan arab nutq tovushlarini o'rganishda biz uchun zarur bo'lgan nutq a'zolari umumiy mahrajlar mana shulardan iborat. Alloh nasib qilsa kelgusi darsdan nutq tovushlarini birma-bir o'rganishga kirishamiz. Endi ushbu darsga tegishli topshiriqni e'tiboringizga havola qilsak. 8-chi topshiriq. Mahraj va sifat haqidagi tushunchangizni bayon qilib bering. Tishlarning nomlarini aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Arab nutq tovushlari bilan o'zbek nutq tovushlari orasida mushtaraklik bormi? Agar bo'lsa, qaysi jihatlarda? Qaysi nutq a'zolari bilan tanishdingiz? Xalqum nechaga bo'linadi? Til necha qismga bo'linadi? Tilning yon qirg'og'i uning qayeri hisoblanadi. Tilning old qirg'og'i deganda qayeri nazarda tutiladi-yu, til uchi deganda qayeri tushuniladi. Yuqori tanglay nechaga bo'linadi? Til uch yuzasi bilan til oldi yuzasining farqini anglab oldingizmi? Oziq tishlar nechta va ular necha turga bo'linadi? Ushbu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Alloh o'zi oson aylasin, muvaffaqiyatlar bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.